Yaxshi odam bo'lish ham baribir iste'dodda, to'g'rimi? Talantu bu ham bitta. Chunki ayniqsa meni darajamda bu, bilmayman endi. Maktabda ham faqat maqtov yo'li, faxriy yo'llarimga eng yaxshi o'quvchi deb berishadi. Fanlarda chunki shansim yo'q edi, kitobxonali tez o'qish, diktant yo'q. Просто mavjudligi uchun deb bermasda, yaxshi odam deb berishardi haqiqatdan. Menga o'xshagan odamlarni qizil kitobga kirita olish kerakmikin degan fikrga kelamanda. Ota-onamga ham eng yaxshi farzandiman. Aytisholmaydi, ammo men bilib turaman. Eng yaxshi aka, eng yaxshi uka nominatsiyasi bo'yicha mana shu sayyoramiz bo'yicha menimcha birda bo'lsam kerak deb ham o'ylayman. Har kuni sahar 11 da turaman. Bu ham bir iste'dod haqiqatda. Chiroy bo'lsa, endi o'zinglar bilasizlar bu. Chiroylilar ko'p davlatda tug'ilib, bu darajada chiroyda ajralib turish ham haqiqatda hammanglarni baxtinglarga sog' bo'lay, uzoq umr ko'rib, dunyo turguncha turib turay, mayli.